Zominning nihoyatda ajoyib ob-havosi bor. Qishning eng avj pallasida ham bu yerlarda havo mo'tadil bo'lib turadi. Juda o'ziga xos. Yoz va bahor oylarini-ku aytmasa ham bo'ladi. Juda go'zallashib ketadi. Biz zominning chekka qishloqlaridan biri O'rikli tomon boryapmiz. Bu yerda ajoyib va xushta'm non tayyorlanadi. Bu non boshqacha usulda pishiriladi. Nonni tandirda yopilishini bilamiz. Qozonda pishirilishini ham eshitganmiz u, lekin ko'rmagandik. O'rikli qishlog'i ayollarining qozon patiri nihoyatda shirin deb eshitdik. Bunday deyishimizga sabab zominning boshqa joylarida ham qozon patir pishiriladi. Lekin negadir o'rikli qishlog'ida ayollar pishirganga o'xshamas ekan. Balki biror siri bordir. Shuning uchun sizni ham o'rikliga taklif etamiz. Xalq tilida qozon patir deb nomlanuvchi nonning pishirilish jarayonini birgalikda ko'ramiz. Patirdi, shu yoshligimda onam qizim xamir qilgan, bitta patir qilib yeylik degan. Men shunday turganmanda. Voy, nicha yaxshi, xamir qilaman deb shu ko'rsatib turgan onamlar xamir qorganman, shunday qilib. Shunda 4-sinf 11 yoshdami bo'lganman-da. Xamir qilib, qiziqib, payt rossa qiziqqanman. Xamirni qilib qo'yib, keyin pishirishda ko'rsatib turgan. Mana shunday qiladi, mana shunday. Avval ham ko'rganman, lekin e'tibor berib qaramaganman-da. Xamirni qilib qo'yib, o'choqqa olovni yoqib pishirganmiz. Qozonga u ovqat qilinadigan qozonga qilinmaydi. U yog'li bo'lsa, bu patir tashlab qo'yadi. Alohida patirni o'zini qozoni bo'ladi-da. Qozoni yog'siz bo'lish kerak. Yog'li bo'lsa tashlab qo'yadi, yog'siz bo'lib. Endi uni yarim soat tindirib qo'yamiz xamirni, o'rab issiq joyga. Ko'p turmaslik kerak. Yarim soat tursa o'zi yaxshi bo'lib nima bo'ladi? Ko'tariladi salgina. Keyin pishiramiz uni. Eng qizig'i, qozon patir tandirda yopgandik bir nechta emas, qozonda bitta-bittalab pishiriladi. Shuning uchun ham qozon patir deyiladi. Lekin shu bitta nonga 5-6 nafar kishining qorni bemalol to'yadi. Ruqiya opa qozon patirni pishirib ko'rsatish uchun o'choqqa olov yoqdi. Xamirni tayyorlab bo'ldik. Endi u yarim soat dam olib turguncha bu yoqda olovni yoqib, cho'g' tushirib turishimiz kerak. Patirdan cho'g'da qizaradi-da yuzi. Endi mana cho'q o't yonib turadi. Patir nonni yasashni boshlaymiz endi. Non tayyorlashga urinayotgan ayolni ko'rib, onangiz atrofida kuymalanib yurgan bolalik chog'laringiz esingizga tushib ketmadimi mabodo? To'g'risini aytavering. Bizning ham shirin va beg'ubor bolalik xotiralarimiz yodga tushdi. Chunki bu jarayonning o'z tafti, qandaydir o'ziga tortib turuvchi jihati borki, esda qolmaslikning iloji yo'q. Juda ham to'yimli bo'ladi. Buni bir tug'ram yesangiz, kechgacha och qolmay yurasiz. Avval onalarimiz shuni yeyib ishlarini qilib yuravergan. Bu
patırlarımız judayam kuchli. Buni qadimda onalarimiz pishirib yeb yurgan. İçiga sariyog'larni solib yeb yurgan. Bu patır nonimizni boshqa joyga borib pishirsangiz, unday chiqmaydi. Shu joyida pishirganday chiqmaydi. Aytadiku, Samarqand nonini ham boshqa joyda borib pishirsa, unday chiqmaydi deb. Shundan hamma joyining o'zining havosimi, suvimi bilmadik. Shunday bo'ldi. Darvoqa, qozon patirini Jizzaxning ko'p joylarida tayyorlashadi deb aytgandik. Shakli o'xshashi mumkin. Lekin ta'mi, uning bursildoqlik xususiyati baribir o'riklinikiga o'xshamas ekan. Xuddi Samarqand nonini boshqa yerda tayyorlashsa o'xshamaganligi singari. Mana yasab qo'yamizda qozonni osamiz olovga. O'choqqa. Qozonimizni osamiz. Bunu bunday qishaytirib osamiz. Qishaytirib osishimizning sababi chekasidan beri hamma tomonni qizdirish kerak. Qozon qizish kerak. Sinchkov tomoshabinlarimiz qozon patir pishirishning o'ziga xos jihatlarini kuzatib borayotgan bo'lishsa kerak. Chunki qozonni o'choqqa qo'yish ham uning yon tomonlarini qizdirishdan boshlanadi. Qozonni to'rt tomonini qizdirish kerak, yaxshilab. Patir katta kunda yoyilib turadi-ku hamma tomoni. Qozonni qizdirib olamiz. Qozon qizidi. Tushirib ol. Patir nonimizni birinchi yuzini solamiz. Yuzini qotirib olishimiz kerak. Qotirma patir-ku bu endi. Yuzini birinchi qotirib ol. Yuzini qotirib olamizda qozonda qizartirib olamiz salgina qotirib. Shunday o'ziga xos yegulik tayyorlashni ko'rganimizda beixtiyor qachon o'ylab topilgan ekan deb qiziqib qolamiz. Chunki har bir taomning paydo bo'lish tarixi bor. Masalan, qadim zamonlarda ham go'shtni uzoq muddat saqlash uchun uni quritib qo'yishgan-ku. Bu ajoyib usuldan hali hanuz foydalanib kelishadi. Nonni bu usulda, ya'ni qozonda tayyorlashga nimadir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin-ku. Birinchi uning yuz tomonini qizartirib olishlariga sabab nonning qalinligi, yuza qismi ham yaxshi pishishi uchun shunday qilishadi. Shuning uchun ham qozon patir pishirish biroz hushyorlikni talab etadi. Har bitta jarayonni alohida e'tibor bilan bajarishga to'g'ri keladi. Aks holda bir tomoni yaxshi pishmay qolishi ham mumkin. Mana cho'p bilan nima qilib tagida havo bor-da hozir. Voy, og'darganimizda havo qolgan. Shu havosi chiqib ketmasa, patir tashlab qo'yish ham mumkin. Shuning uchun bunday qilib teshikchalar qilib havosini chiqarib olamiz. O'tindan olib kelgin, qizim.
Bana şişip çıkayatken caylar tagida hava barda. Şişip çıkayaptık o. Bunu bekip havasını çıkaramız. Çekesini kızarganını ne? Kızarıp öz arkası kızarıp çıkadı. Şundan bilsek buladı. Arkası kızarıp çıktı bana. Ama tarafı kızarıp körünüp durdu. Şimdi bunu yüzünü kızartıramız. Kazan padarını pişiriş jarayanı kuruyatken İngiliz'de her daim itibar talep kıladı. Çünkü hamma joyi bir xilda pishishi uchun qozon muntazam aylantirilib turiladi. Baribir qiziq, to'g'rimi? Pishirish jarayoni murakkab bo'lsa, buning o'rniga tandirda tez va ko'p non yopib olish ma'qul emasmi? Lekin qozonda pishirish uchun ham nimadir sabab bo'lgan bo'lsa kerak-da. Yoki shunchaki boshqa non tayyorlash uchun o'ylab topilgan usulmikan? O'rgansa bo'ladigan qiziq mavzu nazarimizda, to'g'rimi? Aytishlariga qaraganda bu qishloqqa keladigan sayyohlar ham qozon patirni tayyorlashga qiziqib, bizga o'xshab pishirish jarayonini boshdan oxirgacha kuzatib, tasvirga olib ketishar ekan. Ruqiya opaning aytishiga qaraganda oldinlari qishloqqa kelgan mehmonlar qozon patirni suyib iste'mol qilishgan bo'lsa, keyingi paytda o'zlari bilan ham olib ketishayotgan ekan. Shu bilan birga buyurtmalar berish ham ko'paydi. Ayniqsa chet elliklarning qiziqishi katta deyishyapti. Bunda qo'yib qo'yishimiz sababi yuzini qizartirib pishirishimiz kerak. Cho'g'da pishadi yuzi. Yo'q, tushmaydi. Baya sut bilan yopishtirib qo'ydik-ku qozonimizga. Mana yüzünü salgına katırıp alganımızdan keyin yana süt sürtemiz. Yüzü çıraklı kızarış. Yüzüge sütünü sürtemiz. Süt çıraklı kızartıradı da. Yaltırıp duradı bunu yüzü. Mazza beradi, hidiyam yaxshi bo'ladi. Pishayotgan nonning ustiga surtilgan sutning hidi odamni ishtahasini qo'zg'aydi. Ko'rib turgan kishi albatta bu patirdan yeb ko'rgisi keladi. Chet ellik sayyohlarning ham qozon patirini tayyorlash jarayonlariga qiziqishi shundandir balki. Tandirdan chiqqan issiq nonning ta'mi boshqacha bo'lganidek, qozondan chiqqan patirning ta'mi ham o'zgacha bo'ladi. Buni faqat tayyorlab ko'rish jarayonida his qilasiz. Yüzünü sütünü sürtüp yana qaytadan qızartışqa qoyamız. Yaltırılıp qızarıp çıkadı. Mana tutap durdu ki otundu tütünü. Bunu tütünü nonga urmaydı. Hıdı meraklı ketadı. Bu yapışıp durup düşmeydi. Düşmeganining sababi tagiga bu qozon yog'siz dedim-ku, yog'siz. Yog' bo'lmagandan keyin qozonga o'xshab ana u tandirga o'xshab turaveradi. Tandirda non turaveradi-ku. Shunday bo'lib turaveradi bu. Sekin endi kapkir bilan olamiz. Endi mana patir nonimiz pishdi, tayyor bo'ldi. Buni sekin kapkir bilan orqasini ko'chirib olamiz. Mana orqasi. Mana patir nonimiz ham tayyor bo'ldi.
Bunu endi yanayım şirinroq qilish uchun ichiga sariyog' solamiz. Maftuna qizim olib keling. Sariyog'ni. Mana sariyog'. Mana bu sariyog'imiz ham oddiy sariyog' emas. Bunu yozda ko'p pishib, kuvda mana bunaqa kuvlarda pishib olib qo'yamizda, qoringa sop qo'yamiz, qorin. Echkilarni, qo'ylarni qorniga sop qo'yganmiz. Mana qishgacha turaveradi. Sapsariq u o'zini sifatini yo'qotmasdan kuchli bo'lib turaveradi. Yaxshi saqlanishi uchun ham kuchli bo'lib kaloriyasi kuchli bo'laveradi bundan-da. Mana sariyog'ni o'rtasiga solamiz. Mana tayyor bo'ldi patrimiz. Bu faqat mana shu o'rikli qishlog'ida yaxshi bo'ladi. Tayyor bo'ldi mana. Buni kelib issiqda yesangiz mazza qilasiz. Marhamat patrimizni yeyizlar, osh bo'lsin. Sizlarga yoqimli ishtaha. Va nihoyat qozon patir tayyor bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Juda ham chiroyli va tandirda yopilgan nonlardan farq qiladi. Ko'rinishi xuddi ichiga taom suziladigan idishni eslatadi. Eng qizig'i patirning ichiga suziladigan o'z masalligi ham bor. Mana shunday qilib pishib turasiz-da bir normada. Kuch bilan pishib turasiz. Qurt qiladi buni. Sariyog'ini olib qo'yganingizdan keyin ayron qiladi. Ayronini xaltaga qilib uni qaynatib qattiq katta-katta qurtaba qiladi. Sariyog' quyib keyin uni ichasiz. Holini ichsiz. Bu pishganingizda qimirlaydi. Endi hali tushgan yo'q, endi sarg'ayib qoldi. Ichiga suvni quyib, aralashtirib, naqa qilib ichsiz buni, ichsiydi deydi. Sariyog' birikadi-da. Bir iki, bir iki marta, üç marta qilas xolas. Mana shunaqa qilib durib turas. Bu birikadi sariyog'. Suv sop, qo'l yopishmas uchun suv solamiz mana. Mana bu sariyog'da qurtobaga, patirga solib mazza qilib yesangiz to'yimli o'zimizning toza sariyog'. Mana bu sariyog'imiz. Mana bu tovoqchamiz ham shu kuvga moslashgan archadan bo'lgan avvalgi ota-bobolarimizning tovoqchasi. Bu barakali katta tovoqcha, bu haqiqiy sariyog' olinadigan tovoqcha. Bu yaxshi saqlanadi, hidi yo'q bo'ladi, archaning hidi kelib turadi, toza bo'lgandan keyin toza havoning o'zimizning tovoq. Qozon patirga solinadigan sariyog' ham oddiy uy sharoitida olinadi. Eng muhimi, barcha mahsulotlar tabiiy va ularni qadimgi hamda sinalgan usulda saqlashadi. Qozon patirni pishirish jarayonini ko'rib, ko'pchilikda tayyorlab ko'rish istagi paydo bo'lgan bo'lishi tabiiy. Tog' bag'rida joylashgan o'rikli qishlog'idan boshqa joyda qilingan qozon patir baribir o'xshamaydi deyishsa-da, opa-singillarimizga bir urinib ko'rinishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. O'xshab qolsa ajab emas. Sizning tayyorlaganingiz o'riklining qozon patirlardan ham shirin bo'lar balki.